yutadi bizni. Kim qabrdan oxirgi bo'lib chiqsa yutadi. Challenge olamiz. Bizda 3 ta qabr bor va har bir qabrga bittadan ishtirokchi kiradi. Maqsad esa qabrdan oxirgi bo'lib chiqish. Bunaqa qabrda yotish, oson deb o'ylashingiz mumkin. Lekin bizda 24 xil noodatiy va jirkanch narsalar bor. Misol uchun mana shunaqa jirkanch bo'tqalar va sho'ng'rilar. Bu hali eng oddiysi. Va endi tushuntirganingizdek, bu qabrga chidab yotish juda ham qiyin bo'ladi. Va qaysi ishtirokchi video oxirigacha bizning sinovlarimizga chidab qabrda chidab yota olsa, 10 million so'mni qo'lga kiritadi. Va bu videoda Kamol Qahhor, Sardor Shtayn, Maqsud va men qatnashaman. Va kim mana shu qabrdan birinchi bo'lib qo'rqib chiqib ketsa, mana shu yovvoyi o'rmonda bitta o'zi qolib ketadi. Va agarda hamma qoidalarni tushungan bo'lsanglar, video boshlandi. Do'stlar, bu gap faqatgina sizlarga aytaman. Bolalar eshitib qolmasin. Xullas, o'rtoqlar, bu video juda ham mo'shni bo'lishi uchun biz juda ham jirkanchli va juda ham ishtirokchilarni qiynalgan narsalar olganmiz. Faqatgina sizlardan bitta iltimosim bor va bu ham bo'lsa, mana shu videoga like bosish va obuna bo'lish. Chunki sizlar mendan pauza challenge-ni ikkinchi mavsum qachon chiqadi deb so'raverib, ujur tinch qolmayapsizlar. Agar sizlar rostdan bu videoni xohlasanglar, davayt men sizlarga shart beraman. Sizlar shartni bajarasizlar va undan keyin men kerak bo'lsa, mana shu videoda qatnashgan ishtirokchilar bilan pauza challenge-ni navbatdagi qismini olib, sizlarga yana mo'shni kontentlar beraman. Va bu uchun sizlarga atigi ikkitagina mana shartim bor. Birinchisi albatta like bosish, busiz bo'lmaydi va 67 ming like, ya'ni 67. Va ikkinchi shartga keladigan bo'lsak, bu albatta 20 ming obunachi, chunki sizlar like juda tez yig'asizlar. Shu uchun davayt obuna ham bo'linglar, chunki mana shuncha odam obuna bo'lmasdan ko'ribdi. Men sizlar uchun shuncha harakat qilaman. Davayt sizlar like bosinglar, obuna bo'linglar va eng qizig'i, like knopkasini va obuna knopkasini bir vaqt bosib bo'lmaydi. Hozir sanab ko'ring. Va nima bo'lsam, bolalar kutib qoldi. Navbatdagi sizlar kutayotgan kim qabrdan oxirgi bo'lib chiqsa yutadi challenge boshlandi. Va endi bo'lmasam, videoni eng muhim joyidan biri, ya'ni kim mana shu qabrga tushadi, kim esa bu videoni hakami bo'lib qolganlarni qiynaydi. Demak, hakam qabrga tushmaydi. Da, lekin Kamol akani biz shuncha kutdik-a. Omonxon kanalidagi obunachilar shuncha kutdi. Kamol akani ataylar qabrga tushib turamiz. Bitta men oldindan fakt aytaman. Realni behazil men juda qo'rqaman. Bunaqa qabrdan, o'zi qorong'ilikdan menda qo'rquv bor. O'tgan safar hakam bo'lib o'zim men mazza qilib Omon akani qiynaganman. Lekin bu safar Kamol aka tushib qolsa qabrga, men hakam bo'lib qolsam yomon bo'lardi-da. Aman bo'lsa, pul challenge'dan o'tgan odamman, o'shaning uchun hech qanaqa qabrdan qo'rqadigan odam emas. Pauzadan keyin, pauzaning yangi qismi chiqsa, mabodo agar chiqasizmi? Конечно chiqaman. Yo'qorsam sizni. Xullas do'stlar, tushundinglar nima bo'lishini? Bu qutida 3 ta qabr va bitta hakam degan so'z bor. Kimga qabr tushsa qabrga tushadi, hakam chiqsa hakam yiqiladi. Okay, va umid qilamanki, Maqsudga yoki Kamol akaga tushmaydi, Sardorga tushsa mayli. Men sizni qiynayman. Mayli, doy. Birinchi bo'lib, mayli Kamol aka torting. Ochmaylik, lekin oxirida ochamiz birga. Endi Maqsudjon oldim. Va endi bo'lmasam Sardorjon, davay. Ana bismillahirrohmanirrohim. Va oxirgi qolgan qog'oz menga. Endi bu taqdir va hamma ishtirokchilar bitta-bittadan qog'oz tanlab oldi va birinchi bo'lib Sardor ochadi. Men hakamman degan umiddaman. Va Sardorga tushgan narsa bu qabr. Yo'q. Va endi Maqsud ochadi. Menda 100% hakam tushgan. Voy, qabr. Liba Omonxon hakam, liba men hakam. Iltimos Kamol aka, oching mayli. Men qarayman. Va do'stlar, men hakamman. Va bugun Maqsudni mazza qiynaymiz. Va hammanglar bo'lmasam, ishtirokchilar qabrga mos kiyim olinglar. Bam do'stlar, va biz hammamiz kiyim oldik. Va endi bo'lmasam, vaqt cho'zmaymiz-da, tezroq hammani qabrchiga tashlaymiz. Birinchi bo'lib Sardor tushadi. Davay. Shartmi shu narsa? O'zi keldingiz, qaytish yo'q. Davay Sardor Shtayn. Voy! Sardor qaragandagi rasmi. Lekin olib ketarganman qarasam. Hech o'ylamagandim, tirikligimda qabrga tushaman deb. Mana Omonxon kanaliga chiqsanglar shunaqa bo'lar ekan. Qale? Voy, boshqacha chuvство ekan. Juda boshqacha chuvство. Men yaxshi joylashib oldim. Xudo xolasa, mana shu challenge'da men yutib chiqaman mana shundan. Yutmasdan chiqmayman. O'rtoqlar, sizlar yetarlicha like bosdinglar. Voy, hech qachon o'ylamagandim bunaqa videoda chiqaman deb, lekin ko'ramiz endi qanaqa bo'ladi. Yutaman deb va'da beraman, chunki juda qo'rqaman. Oy. O'rtoqlar, shu videoga hozir o'zida like bosib qo'yinglar обязательно. Men bilmadim nega bu videoga chiqishga rozi bo'ldim. Oxirida afsuslanmasam bo'ldi. Realni holatlarni hissiyot bo'lyapti, to'g'risi. Davay, yoting. Voy, bildim. Do'stlar, Omonxon aytganini qiladi. Kamol Qahhor olib kelamiz deb olib keldik. Oxirgi gapim, Omonxon, men sizni yomon ko'raman. Bilib ko'rgan Yo'qda! Va endi Maqsudjon, sanab o'ting. Voy do'stlar, o'tgan videoda Maqsud mana ustimga ilon tashlab yuborganda va ilon nima qilgandi? Yo'maya ilon chiqardi-cha. Sizlar bilasizlar buni. Ke tush. Qani? Anchadan yurishmaganmidi buni qabrga? To'g'risini aytsam, ancha qo'rqib ketyapman, lekin boruv, bunaqa joylarda ilon tashlamasanglar bo'ldi menga. Sen men buni qara.
Давайте o'rtoqlar like bosib qo'yinglar. Bu videoda qancha ko'p like bo'lsa, bu videoning davomi bo'ladi. Men Omonikidan qasos olganman. San? Uy, brat qo'y. Do'stlar, hammaga salom. Ko'rib turganlaringlar, shu qabr ichiga joylashib oldim. To'g'risini aytadigan bo'lsam, juda ham g'alati chувство. Bo'ldi-da, tashqari dunyoda uzilgansizlar. Omonam lekin jon ketadi mana shunaqa qiyin narsalar bilan meni qiynalib. O'shaning uchun like bosinglar. Keyingi safar men qabrdami, bilmayman, Sardorsteyn legenda. Bilmadim o'rtoqlar, menga havo yetishmayapti bu yoqda. Vashcha havo yetishmayapti, to'g'risi boru. Mana ichkaridagi atmosfera. Nega rozi bo'ldim bu videoga chiqishga? Voy o'rtoqlar, yana sizlar bilan chetda ko'rishda yozaman. Yaxshilab moslashib joylashib oldim. Hozircha uncha qo'rqqanim yo'q. Chunki o'tgan safar o'zim Omonikiga narsa tashagandim. Lekin Komol aka bilan Sardorsteyn juda ko'p qiynaladi deb o'ylayman. Va endi bo'lmasam do'stlar, hamma ishtirokchilar qabr ichida. Va men o'zim ishimni qilaman, ya'ni ulardan bitta son so'rab, mana shu sonlar ortida turgan narsani va 100% yelkanchansani ularning ustiga tashlayman. Birinchi bo'lib, bir boshlan deganlaridek, Maqsud, men o'tgan sari qiynagan, to'g'rimi? Maqsud, shodamisan? Da, shitdaman, mendan boshlayman, brat. San hozir faqatgina xohlagan soningni va o'sha narsani yuzingda qabul qil. No, mayli, birinchisini tanlayman. Hozir qaraymiz. To'g'risi esa mana nima bo'lganligini bilingmi? Menimcha birinchida yaxshi narsa bor, yomon emas. Birinchi son o'rtada bizada pichnidan tayyorlangan bo'tqa bor ekan, bla. Lekin men yoshligimda yeganman, lekin uni bir tog'irda qilinganini yuzimga tashlasa, yemagan bo'lardim. Bla, og'zimga tushadimi deyman hozir. Bla, mana buni qara. Maqsudjon, rasmini qarang, rasmini. Bu qani? O'yimiz deyligida. Maqsudni qiynash boshladi Omonxon. Iflos manyak. Hozir ko'ramiz men kelganda nima bo'ladi. Lekin Maqsud, men yoshligimda bu narsa mazza qilib yegan bo'lardim. Da, buni surib o'tgan, lekin yeb ko'rsang mazza qilasan. Qanaqa bu muzli narsani yeyman? Qaranglar, o'rtoqlar. Do'stlar, men mazza qotgan payt shu uchun cho'zib o'tiring. Resti keyingi ishtirokchi etamiz. Kim ishtirokchi kim? Siz Hol nima qilish kerak? xohlagan soningizni ayting, bo'ldi, qolganini men qilaman. Xohlagan son 10. Endi siz bir Messini fanatisizda 10 deysiz. Просто 10-sentyabr tug'ilganman. Nima bo'lishi mumkin o'rtoqlar, nima deb o'ylaysizlar? Komoliga eshitib qolmasan, lekin Komoliga ilon tushdi. 10-son ortida ilon bor edi. Menimcha qanaqadir suyuqlik bo'lsa kerak, qanaqadir masta va pastavami. Kolbasa tushdi. Kolbasa tushdi deyman, kolbasa. Kolbasa? Aynigan kolbasamikan? Kalmasaguncha baqirib yeysan nima u? Aka anaqa, kolbasa, faqat anaqa versiyasi qara. Tirik versiyasi. Komol aka, bitta qarang, bittasi ko'rsaman. Qarolmayman. Voy, ilon! Ketdi. Voy, prям Komolga qorxingizga ilon tushdi. Uy, Komol akaga tushdi ilon. Men ilondan qo'rqaman. Omonxon qimilyapti. Tirik ilon nima qilib qimillaydi? Omonxon! Qolsangiz chiqib keting, puldan quruq qolasiz. Obunachilaringiz sizni kuchsizdi bo'ladi. Qo'rqoqdi bo'ladi chiqib ketsangiz, Komol aka. Voy. Obunachilaringiz. Voy. Hozir Komol qor ustiga ilon tashashdi. Endi menga navbat kelyapti. Va do'stlar, men sizlarga va'da bergandim, Komolga qo'rqitaman deb, va bu ish bo'tdi. Oyijon, yo'limda ilon. O'rtoqlar ko'ryaptimi? Menga ish qilib, boshqa chayonmi, ilonmi tushmasa bo'ldi. Davay do'stlar, hozirroq obuna bo'lib tashlaylik va like bosinglar. Chunki bu videoga boya aytayotgandek 67 mingta like va 20 mingta yangi obunachi kerak. Va endi navbat Sardorsteynga. Va eng qizig'i bu bor yo'g'i birinchi raundda bo'layotgan narsalar. Sardorjon, Menga keldi bu alvasti nima? sen o'zingcha pauzni mendan kariladi. Ana endi seni qabrga olib kelib, Nima qilasan? jo'ski bo'ladi nima o'zi ham. Nima ayting? Bo'pti, 7 Ronaldo fanatiman men. Bittasi Messi, bittasi Ronaldo. Sizlar kim fanatisizlar? Masalan, men Eldor Shomurodov fanatiman. Siz qaysi futbolchi fanatisiz? Kommentar qoldiring. Agarda menga yoqadigan boshqa futbolchi bo'lsa, o'zim like bosaman. Hozir 7-raqamni tagida nimadir chiqish kerak. Iman ustimga tashashadi hozir shu narsani. Va Sardorsteynga tushgan narsa bu pizza. Sardorjonga demak pizza tushdi-da. Sardorsteyn. Nima? Sizga pizza tushibdi. Mazza qilib yeysizlar deyman. Davay. Qornim ochiydi как раз. Ketdi, yana pizzasini olib kelamiz. Sardorsteynga pizza tushibdi. Menga tushmaydi bu shu. Mazza qilib yeb yotadi. Qiyin narsa emas. Bu iflos hozir pizza dedi menga. Nima ekan u? Aldadimi meni pizza deb? Ilon qayergadir ketyapti o'rtoqlar. Qayerga ketyapti? Kattaligini qaranglar o'rtoqlar. O'zi uyida bitta ilon xotin bilan yotyapti, yana boshqa ilon. Xotin kechir. Sardorjon, sizga pizza tushdi. Faqatgina bilasizmi, yagona muammoingiz bor. Bu pizzani o'zingiz saylab olasiz. Bemalol ko'rishingiz mumkin, surib o'tgan, darajada sal eskirib qolgan pizza xamirlari. Sardorsteyn, qiyin pizza. Nima bu jirkanch narsa? Va mana bu esa surib o'tgan kolbasa. Yema shularni, ha, mazza qilib ye. Ay! Bu nam sat ketgan.
Sardorjon, Ha, pitsangiz hali tayyor emas. tayyor-ku bo'ldi. Nima kerak yana pizzaga? Mana nima kerak? Ay, sovuq ekan. Ay! Bo'ldi yetadi. Sardor senni qiynashyapti pizza bilanmi? Pizza bilan ham odam qiynaladimi? Ana endi bemalol pitsa yasasangiz bo'ladi menimcha. 400 so'm salgina rahmim keldi, chunki bunaqa qilish kerak emas. Normal odam bunaqa qilmaydi. Men normal odamni o'zim bilgan. Shuning uchun like bosinglar. Biz esa davom etamiz. Va bu bizning atigi birinchi raundimiz edi. Bu jinni sog'mas, bu jinni. Va endi nima ikkinchi raundda? Mayli, Maqsudjon. O brat, Yana sen oldindaman. Va sen ikkinchi raund uchun o'zing xohlagan sonni ayt. tak menga 4 soni, biron bir yeydigan narsa tashla menga ham. 4 soni bo'lsa, ketik 4 soni oldiga olamiz. Mana ketchuplarni hidi itak havo yo'q joyga kirgani uchun shunaqangi dimni qirtirib tashlayapti, nafas ola olmayman men. Plus uchinchidan sovuq muzdek ekan ketchupi, hozir quygan ketchupi. Mana 4-qog'oz va Maqsudga tushgan narsa. Maqsudga Orbizda tushdi. Va buni nimaga bilmasanglar hosilik ko'rsin. Menimcha 4-dan yeydigan narsa menga. Va do'stlar, Orbiz mana shunaqa narsalar qaranglar. Va bu do'stlar meni yoshligimdagi orzuyim. Va hammaylar endi buni Maqsudga tashlaymiz. Maqsud, men seni orzungga yetishga harakat qilaman. Qabul qil. Voy bilan nimadir bo'ldi hozir. Hozir nimadir bir jo'ska ish qildim o'zimcha. Og'zimga kirib ketdi-yu. Maza qilib ye. Bu omon sog' emas. Bilmayman, manyak qanaqadir. Yoshligida qiynashganmi, ustidan kulishganmi bilmayman, nimaga unaqa qo'yib qo'ygan. Voy, lekin yomon jahlimni chiqaryapti omon aka. O'tmani mana shunaqa mayda ko'p tokchalarni tashadi-yu menga. Iltimos akalar, tezroq obuna bo'linglar. 20 mingta odamgina kerak ekan bizga. Mana shu videoda iltimos 66 mingta like yig'inglar. Keyin men keyin safar xudo xolisi kelaman-da, omonni yaxshilab qiynayman, qasos olaman, prosta tak bo'ldi. Ko'p gapirib o'tirmayman. Kamol akam. Nima endi? Qaysi sonni aytasiz? 2. Oy, hozir ana shu ikkinchi sonda bir yeydigan narsa tushsa-da, ilon yeyman deb Kamol akani yubordi. Ilon yotibdi hali ham o'rtoq yonimda. Oyog'imga ketyaptimi deyman bu? Va Kamol qo'rqib tushgan ikkinchi sonni ortida do'stlar, kukuruz bor ekan, kukuruz. Omonxon, ilonni almashtiraylik. Borgan sari oyog'im yaqinlashyapti. Endi qarang, Kamol aka. Xohlasangiz taslim bo'ldim, sizlarman deb chiqib keting. Agar unaqa bo'lmasa, sizga tushgan narsa bor. Buni qabul qiling. Ha. Nima bu? Nima bu? Bumi? Bu kukuruz. Kukuruz ekan, ha? Voy, oyoqlarim uyushib qoldi. Voy, qo'rquvdan oyoqlarim uyushib qoldi o'rtoqlar. Kamol akani yavni bu raund omadga o'tdi. Va hammaylar bu 10 ta raunddan bittasi omadga kelish norm. Chunki qolgan 10 tasida balkim dinozavr. Kamol akani ustiga piton ilonni tashlagan Omonxon. Hamma. Sardor Shteyn. Qachaba men unchalik qiynalmayman. Ustimdagi narsalar qimillamayapti qachaba. Ey, asli gapiraman. Kesakmi? Xohlagan soningizni ayting. 3-sentyabrda tug'ilganman, o'sha shu 3 talayman. Bo'ldi bo'lmasam. Sardor stringga bir o'qsiz tushsa. Iltimos osonroq narsa tushsa. No ko'rasizlar, o'sha ahvolim bitta challengedan keyin ahvolimni ko'rasizlar. Sariq futbolkam qonli qip-qizil futbolkaga aylanib qoldi o'sha. Va Sardorjon tanlagan 3-qog'oz ortida aynigan tuxumlar. Bilasizmi, aynigan tuxum вообще sasib ketadi. Menimcha Sardor chiqib ketadi deb o'yladim videoni boshdan. No, bu menga zo'r degani shuning uchun hozir uni qilamiz. Va mana o'sha tuxumni. Va bilasizmi, buni qilaman. Boshda anaqa qolaman, qarang. Voy bilan bu to'g'ri qaror emas edi so'yingiz. Yo'talyapti. O, nafas ololmayapman, aytak qabr. Ay, nima bu? Achigan tuxumlar. Sardor stringga achigan tuxumlar tushibdi. No, bo'ldi, masman gaplashmayman. 100% hozir meni yomon ko'rasiz, nimadir qilasiz. No, bu video shunisi bilan qiziq do'stlar. Ammo hali keyingi videolar ham bor, shu ham miyingda tursin. Pauza challenge aytasizmi? Ha, pauza challenge mi, boshqa narsami? Ishonmas narsalar esimda qoladi. Har doim shunaqa deydi Sardorjon. Bilmayman, achigan tuxumlarni qaranglar. Shunaqa sasyapti. Bunaqa sasigan hidni umrimda hidlamaganman. Va do'stlar, shu bilan biz ikkala raundni ham o'tkazib oldik, to'g'rimi? 3-raundda yana Maqsuddan boshlaymiz-da, bu safar. Bu tarafdan boshlaymiz. Ya'ni Sardor Shteyn, Kamol Qo'qorov va Maqsudga o'tamiz. Sardor, Ha? 3-raundda yana siz navbatingiz keldi. Ayting. Hozirgina aytdim-ku men. 2-raund edi, bu 3-raund. Bilin, 7 tanladim, 3 tanladim. 3 kere 7 21. Oho, shunda 21 tanladingiz. Da. Uy, bile вообще sasotdi ichkari. Juda ham sasyapti. Tasavvur qila olasizlar, nafas ololmayman. Yo'q, xo'p, qanaqasiga chidasiz, menga aytib bering. Bilmayman, endi nima qilay? Pul uchun chidayman-da qaynashni. Pul kerak hammaga. O'z uchun gapiraversin, biz esa maza qilamiz. 21 ichida nima ekan, ha? Ish qilib yana sasitadigan qanaqadir narsa bo'lmasa bo'ldi. Itak chidab bo'lmayapti o'sha mana sassiq hidga. Va 21-sonda konfetlar. Cho'tta buni safar omad kelib qoldi. Nu hammaylar bo'lmasa Sardor Shteynga tushgan konfetlarni tashlab olamiz. O'rtoqlar, o'sha ilon bilan yotishga o'rganib qoldim. Kukuruz yeb yotibman, kukuruz.
ilon burchiga joylashib olgan. Hop ko'rsataman. Mana kukuruzlar, u mana ilon. Men bo'lsa shu yonimdagi kukuruzlarni yeb yotibman o'rtoqlar. Hozir o'zida like bosib qo'yinglar shuncha harakat uchun. Men o'zimni videolarimda buncha qiynalmayman, ishonaveringlar. Mana sizlar meni o'rnimda tasavvur qilib ko'ringlar mana. Yotibsizlar, tepanglardan unaqa teshikdan jirkanch narsalar ustingizga tushyapti. Qanaqa o'zinglarni his qilgan bo'lardinglar? Do'stlar, savdoshdan zo'rlashib to'rsam. Ay do'stlar, ko'zimga bir qum kirib ketdi. Ay, ko'zimni ocha olmayapman. Sardoshdan. Sekro yurgim semirib ketganmisan, buni ham yursam ustimga qum tushyapti ko'zimga. O'rtoqlar, Sardor o'zidan ketadi. Shuning uchun ham qabul qiling sizga tushgan narsani. Ay, nima bu? Ay, nima bu? Qanaqa? Ay, sizga mazza konfetli tushdi. Voy. Voy, konfetmi? Konfetni olib hozir mazza qilib yeymiz. Omon akam, tirimisiz yo уже xayrlashamizmi? Voy. Oyog'im yaqinlashyapti. Yo'q, qoch, oyog'im. Real omoxon beqasam. Lekin qarang, ilonni qo'jayini bizga ilonga ovqat bermasa olib keldim degandi. Unaqa qilmanglar, omoxon unaqa qilmanglar, iltimos. Yo, men atila qilmayman, sizga tushdi-ku. Mana realni bexasal qo'rqaman. Agarda qo'rqmaganimda menga farqi yo'q edi. Xo'sh, shunda qaysi son tanlaysiz? Короче, omadli son 15. Chunki 15-oktyabr to'yim bo'lgan. Hozir ko'ramiz. Hozir 15-sondan borligini. Chayon bo'lsa endi 15-da. Va Komolkaga tushgan 15-sonli narsa bu. Qatiq, ilon qatiqi ko'radim. Buni hozir bilib olamiz. Komol akam, sal suyuqroq narsa tashiyman, lekin ehtiyot bo'ling. Nima u? Ay, tushganda ko'rasiz endi. Achib qolgan narsalarni biz yig'yamiz magazinlarda, mazza qilishingiz uchun. Tashing. Komol akam, qani siz? Mana bek. Yuzga deb ketdi, qaraydi bu. Omoxon bo'ldi. Voy bilim. O'rtoq yuzlarim qat'iy yo'q. Nima keragi bor? Shuncha odamni qiynab, omoxon. Men ham shuni o'ylayman. Qanaqa yotaman men hozir bu yerda o'rtoqlar? Qamayli, Komol aka, sizga omad tilaymiz va endi biz keyingi ishtirokchiga o'tamiz. Voy, o'qiyotibdi yo'dalishi bu. Aytdi ilon. Men bu yerda qartu, bu yerda popkorn, nima bu? Qamayli, Maqsudjon. O, bratan. Xohlagan soningni ayt. Tak 8 bo'lsin. Oo, bo'ldi. Nima deysizlar? Ko'zimni yumib turaman. Nima tushsam, keyin ko'zimni ochaman. Shunda qo'rqinchli narsa bo'lsa ham cho'chib ketmayman. Davoy shunaqa qilaman. Maqsudjon tanlagan 8-sonli qog'oz ortida kir sovuli eliksir, ya'ni ko'zga tushib ketsa, ko'z achib yig'lab chiqib ketadi. Va shunaqa qilib, men Maqsudga tezroq taslim bo'ldirsam bo'ladi. Buni hozir ko'ramiz. Qarorchi o'rtoqlar, sizlarga taklifim bor. Shuncha qiynalyapman. Oyog'im oldida ilon yotibdi. Shu video 100 mingta like yig'adi. Shu videodan 20 mingta yangi obunachi keladi. Men shu qabr videosiga yana men chiqaman. Faqat men hakam bo'laman o'rtoqlar. Omoxon shu yerda yotadi. O'shanda haqiqiy omoxonni qiynashni ko'rasizlar o'zingizlar. Maqsudjon, tayyormisan? Yo'q, tayyor emasman. Maqsud, senga tushgan narsa bu. Qabul qil. Ko'zimni yumib. Nima bu? Mana qarang, ichida kir sovuli yotibdi. Bu sovuli bo'tqa edi. Sovulli bo'tqa. Sassiqligini buni. Sen o'tgan sari qabrda meni qiynab, mana shu izolganding. Alam qilsin. Nimaga menga shunaqa narsa tushyapti? Nima uchun? Mana buni qaranglar, qanaqa narsalar to'lib turibdi meni oldimda. Shoshib bu yoqqa. Va do'stlar, ana endi hozir bizda bir yangilik. Biz bu qabr challenge-ning 3-qismiga sizlarga extra round qo'shdik. Va bu extra roundda sizlar umuman tasavvur qila olmaydigan darajada o'zgarishlar bo'lib, qiynayotgan odamlar qiynalib qolishi mumkin. Va umid qilamanki, unaqa bo'lmaydi. Lekin qoidalar meni majbur edi bu extra round qilishga. Shuning uchun ham do'stlar, bolalar, ana endi navbat extra roundga. Extra round qanaqa round u? Ya'ni sizlar 3 xil rangli qutini tanlaysizlar, qaysi qutida bonus yoki kerak narsa chiqsa, sizlar undan foydalanasizlar. Ahvolimni ko'rib o'zimga o'zim rahmim kelyapti, iltimos. Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Komol aka hali hammasi oldinda deb. Qantaqilik kukuruz kim edi? Kelinglar. Va endi navbat do'stlar extra roundga. Va extra roundda ko'rib turganingizdek 3 ta qog'ozcha qo'ydim. Birinchisini tanlagan inson har 10 mingta like uchun mendan pul oladi. Shuning uchun do'stlar, ayting like bosinglar, mayli pul berishlarman. Kimdir qizlarni tanlasa, tipratikan tushadi. Va eng qizig'i Komol aka tanlasa, Komol aka ilon bilan tipratikan. Vashi bitta urishib ketadi. Va mana bu olov rang esa o'rniga almashish. Shunaqa qoida bormidi? Da, siz bilan o'rin almashadi. Siz men o'ynamayman. Yo'q, o'shani olib tashlaylik, shuni olib tashlaylik. Yo'q, o'yin qoidasi shunaqa. Hozir shunda baribir 3 ta narsa, 3 ta ishtirokchi, baribir polyom kiraman. Kimnidir o'rniga kirasiz. Voy, men shuncha karlab qo'ydim. Voy.
Hamayli bo'ldi. 3 ta rang bor, hammanglar bitta rangni tanlaylar. Olov rang, qizil va yashil. Maqsud tanla. Yashilni tanlayman. Maqsud tanlagan narsasi bu har 10 ming like uchun pul. Bilasanmi Maqsud? Bu nima degani? Nima degani? Bu degani mana shu videoga odam like bosadi-ku. Har 10 ming odam like bosganda sen mendan 1 million so'm olasan. Voy, pul berilyapti naryoqda. Men kelganda qanaqadir hayvon bo'ladi, ko'rasizlar. Komon Qo'qonovga krokodil. Agarda bu video 200 ming like yig'sa, sen mendan 20 million so'm olasan. Yonmay, yo'q. Voy, menga ham 20 million beringlar. Va to'g'risini ham like bossanglar nabort menga ham plyus. Ya'ni men pulim ketgani bilan zato ko'proq aktiv bo'lsa, bu pul oqlanadi. Shuning uchun ham Maqsud, men senga shu narsa tushdi. Men bu narsa menga tushgan bo'lsa ham men xursandman. Chunki qancha ko'p sizlar like bossanglar, men shuncha ko'p pulga ega bo'laman. Va shunda men juda ham qo'rqinchli kiyimlarni sotib olaman-da. Har xilcha qo'rqinchli videolarda qo'rqitaman. Pauza challenge'larda alamimni olaman omonikadan. Hamayli, Komolika endi siz tanlang. Menga olov rang, oranjoviy. Men olov aranjoy, olov rang. Все, Komolika, hop, hozir. Sizga turibsiz, tanlagansiz turibdi. Faqat sizga oxir ochiladi, chunki juda muhim narsa. Bilak. Короче, men nima deb o'ylayapman? Hozir birinchi hayvon tashaldi, undan keyin kukuruz tashaldi, undan keyin suyuqlik tashaldi. Hozir qanaqadir parakan bo'lsa kerak. Sardor Steyn. Sizga oxirgisi qoldi qizil. Nima edi menga? Bu narsa pratikan. Tipratikan. O qanaqa tipratikan? O o'zi jimit degani joyda yotgan bo'lsam. Itim bo'la o'zim ham hiddan o'zini yo'qotib qo'yib, jinni bo'lib quturib ketmasa bo'ldi yonimda. Va endi Sardor Steyn pratikan tashlaymiz. Do'stlar, iltimos 66 mingta like yig'iylu, 20 mingta podpishka yig'iylu, men kelib Omonxondan qasosimni olaman. Va mana do'stlar, bu tirik do'stlar va 100% bu hayvonni umid qilmang Sardor o'ldirib qo'ymaydi va buni o'rmonga qo'yib yuboramiz. Lekin ungacha Sardor qo'rquvini ko'ramiz. Va endi bo'lmasa navbat Sardor Steynni bonusiga. Ay, boshimga tushdi. Voy, yuziga tegib ketdi. Qani, voy mana ekan. Men Sardor Steynga tipratikan tushdi. Akalar, men hozir chekkaroy surib qo'ydim, bratimma. Nimadir qilib ovqat yeb yotibdi bu. Davaychi bunga hozir biz ism to'qiymiz. Tipratikanga nima ism qo'ygan bo'lardinglar? Kommentariy yozinglar. Men bo'lsa bunga Jo'rabek deb ism qo'yaman. Hammangizga like bosinglar, chunki ana endi qasos olish navbati Komolikaga. Komolika, eng katta bonus tushdi sizga pashti. Nima u? O'rin almashish. Kim bilan nima? Men bilan o'rin almashasiz. Ya'ni ana endi siz hakam bo'lasiz. Men esa sizning o'rningizga mana shu qabrga tushaman qiynalib. Bu qo'z bosharamga tegdi. Yes. Nimaga men xursand bo'lyapman? Menga tushsa bo'lmaydi, bu hakam. Chiqing Komolika, chiqing. Mana bizlar yangi hakamimiz. Chiqing, hakamni qabul qiling endi, mazza qiling. Voy, ilon siyib qo'yibdi. Aytdim ilon Choribdi ham. Ilon choribdimi? Yana ilon choribdi do'stlar bilan. Ilon choribdi o'rtoqlar Komolikani qabriga. Va bilasizmi endi nima bo'ladi? Komolika qarang. Siz ketib, Omadingizni bersom, aha. Komolika. Men chiqdim bu yoqdan. Men ayasiz odam. boshqa bu ilon bilan ko'rish niyatim yo'q. Komolika sen odam ayasiz. Iltimos Komolika, endi Umuman ayas yo'q. Короче, Maqsud bilan Sardorni mayli ortiqcha bilan qiynamayman, lekin siqab bo'lmang. Chunki men bunchalik qiynalaman deb o'ylamadim bu galgi videoda. Shuning uchun o'zingizdan ko'ring. Bo'ldi, tushing, bo'ldi. Men taslim o'raman lekin. Yo'q, bunaqasi mumkin emas. Men hakaman, qonun qoida men qo'yaman. Yoting, bo'ldi. O'rtoqlar, ishonaveringlar, mana endi video qiziydi. Mana endi Omonxon meni qiynadi, men alamimni olishim kerak. O'shaning uchun ham like bosib qo'yinglar. Let's go! No, mayli do'stlar, Komolikada yig'ilib qopti, mayli endi. Davay, bo'ldi. Gap so'z shart emas, Omonxon. Ana ilon yoningizga oling. Jonim keling. Voy, bilat oyog'im tegib bo'qmayapti. No, hamma do'stlar like bosinglar. Va bu kanal menimcha endi Omonxon kanali bo'lib qoladi hozir. Like bosib qo'yish kerak обязательно. Omonxon, sog' bo'lasiz. Eng qiziq joyi endi keldi. Bo'pti. Yo'q. Omonxon, bo'pti. Men yana shu joydaman nimaga? O'rtoqlar, davom etamiz. Xuddi shu paytda stop. Agar sizlar mana shu videoga 67 ming like yig'ib va aynan mana shu video orqali Omonxon YouTube kanaliga 20 mingdan ortiq odam obuna bo'lsa, biz bu videoning keyingi qismini chiqaramiz. Shuning uchun ham hoziroq like bosing va obuna bo'ling. Like'larni video ostida ko'rib turishingiz mumkin. Bu videodan qancha obunachi kelganini esa men har kuni kommentariyda yozib boraman. Shuning uchun ham aktiv bo'linglar. Chunki men bu videoning keyingi qismida Komol Qohorov va qiynamoqchiman. Kimdan birinchi boshlaymiz raqam aytishni, nima deysizlar? Davay Maqsuddan boshlaylik. Maqsud, Brat, bitta raqam ayt. 11. Okey, 11. Komolika men o'ylayman, menga yaxshiroq narsa tashiydi. Oy, Maqsud ukajonim, qabuman, shartlarni men qilmaganman. Hozir ko'rasizlar o'rtoqlar nimaligini. Do'stlar, tepadan narsam tom o'tish orqam bacha chiqdi, kiyimim malaka. Va do'stlar, albatta hoziroq like bosinglar. Chunki sizlar 66 ming like ni yig'asizlar. Va albatta obuna bo'lasizlar. Umid qilamanki 20 ming yangi obunachi. Va men bu videoda yana Komol Qohorov chaqiraman.
qiynamanda, bu safar boshqacha qoidalar bilan qiynayman. Chunki hozir bilaman, so'z bilan nalaman oladi. Nimaga? O'rtoqlar, qiydini voy! Kerak emas. Sassiq palichkalar Maqsud, let's go! Voy, bila. Namuncha sassiq bo'la. Yevor yoqimli ishtaqa, senga yoqimli ishtaqa. Ot, mana buni qaranglar, qanaqadir sassiq jirkanch bir bo'qdan qilinganga o'xshaydi-yu bu. Yo'q, hakam bo'lish vashshe emas ekan-ku. Uchtasi yotadi, xolagancha qiynaysan. Omonxon, qatu bilan kukuruz yeyapsizmi? Men qiynalib ketdim. Bitta son ayting. Mani baribir qo'rqitolmaysiz, aytib qo'y oldindan. Omonni to'q tugamaydi. Son aytingchi son. Eng katta soningiz qaysi hozir? Eng kattasi 24. 24 bo'lmasam. 24 ni ko'ramiz. Davay! Do'stlar, to'qib bermaymiz. Omonxon tanlagan son 24. Ha? Tuz. Qiymasku Omonxon uchun tuz. Nima tushdi? O'rtoqlar, bitta narsani o'ylab qoldim men. Akazovitsa biz bir chelak tuz solar ekanmiz. O'shaning uchun qiyin. Mana qaranglar. Hozir mana shu teshikdan tushadi hammasi. Omonxon, qabringizda qatuli bor ekan deb eshitdim. Qatuli salat qilibsiz. O'shani ozgina tuzi kam ekan. Yo'q! Let's go! Omonxon, qalaysiz? Og'zimga kirib ketdi ko'pi. Hamma yog'i tuz bo'lib ketdi shodinglar. Mazza, men bugun mazza qilyapman o'rtoqlar. Ishonuringlar, naryoda qolgan shartlarni yarmi hali nerealniy shart bo'lib yotibdi. Ishonuringlar, videoga like bosib qo'yinglar, darish ko'ringlar. Sardor, bitta son ayting, birodar. Aka, qo'ying, meni qilmang, iltimos. Yo'q, iloji yo'q, shart shu. Bitta son ayting. Boya o'zingiz yotuvdingiz, bilasiz qanaqa qiyinligini. Endi men hakamman. Ayting son. Jo'rabe 17 ni tanlaymiz-a? 17 deyman. Sardor 17 dedi. 17 ni ochamiz. Nima 17? Nima 17? 17 o'rtoqlar, yog'li semichka. Sardor, kechiring bratim. Men qo'ymagan bu shartlarni. Voy, Sardorga! Voy, Sardor bechara! O'chir og'zingni omon. Do'stlar, kommentda Sardor bechara deb yozib ketinglar. Omon, ilon qalay, ilon? Ilon bilan kayf qilib yotibmiz. Battar bo'l. O'rtoqlar, bu realni yog'li semichka mana. Yo'q bu yotibdi. Men даже qo'lim bilan tegmoqchi emasman. Do'stlar, ishoninglar, hali Sardor ishlaydi man. Pauza challenge-ga borib, jostki qiynayman. Buning uchun o'sha va'da bergan like va obuna kerak. Sardor, Nima ekan, Kamol aka, nima ekan? semichka yoqadimi? Ha? Yog'li semichkachi. Yo'q, o'zi taksasi yotibdi, yo'q. Ketdi, voy. Voy. Voy, shunaqa massa qolmas Sardor qiynalganiga, Sardorjon. Sardor, kechiring, men Sardorga yomon bo'lishni xohlamadim, lekin o'zlari tanlashdi. Voy, Kamol aka, yaxshi odam emas ekansiz lekin. O'zi ipak havoyu sasib yotuvdi, yana ustiga yog'li semichka, nima bu? Bolalar, kayfiyat qalay? Cho'tki. Men bo'tqa bo'lib yotibman, lekin kayfiyat yaxshi. Endi o'zi navbat Maqsudniki bo'lish kerak edi, lekin men Omonxondan hali yetarlicha alamim olganim yo'q. Sakshto navbat Omonxonga. Omonxon son tanlang. Tomog'imdan tuz qalam turibdi. Tanlang, bu hali boshlanishi. 16. 16, okey. Voy, Jo'rabeni ustiga ham tushdi semichkalar. Jo'rabe ham o'sha taslim bo'ldi. O'rtoqlar, Omonxon, ilon, endi bular 2 kishi bo'lmaydi. Endi ular 3 kishi bo'ladi qabrda. Hozirlar ko'rasizlar. O'rtoqlar, tirik toshbaqa mana. Qimillayotib ko'rasizlarmi? Omonxon, o'zingiz bu challenge boshladingiz. O'zingiz menga ilon tashladingiz. Agar tayyor bo'lsangiz 3, Nima? 1, ketdi. Voy! Musyulik deb nima turibdi? Nima bu? Toshbaqa Omonxon. Xotir olinglar, toshbaqa qattiq bo'lib tushganda xizmat qilmaydi unga. Xotir olinglar. Yes, do'stlar. Men yoshligimdan toshbaqa boqqanman. Men toshbaqani yaxshi ko'raman. Voy, vashsha nechesini yo'q. Toshbaqa cho'tda qo'rqib ketdi, sakrab tushgandan shundan keyin ochmayapti. Va men esa kutaman toshbaqa o'zini ochishini. Va bular stop do'stlar. Toshbaqa va ilon bir-birini ishqilib yeyishib ketmaydimi bular? Chunki men hozir o'ylayapman-da, tipa toshbaqa ilonni ko'rsa, ilon toshbaqani yegiz kelib, qabr ichida ishlab urush boshlanib ketmaydimi? Mana sizlar bilasizlar bu haqida chat yozinglar. Ilon toshbaqa yeydimi? Mana ilon qaranglar, maqot. O'rtoqlar, o'zinglar orqa fonda ko'rayotgan bo'lsanglar, biz o'rmondamiz. Уже qorong'i tushyapti. Bu yerda chiya bo'rilar ham bor deyishgan. Bolalar xavfsizlikda. Shu tarafa bor, lekin o'sha qorong'i tushyapti. Da xavfsizlikda ilon va toshbaqa bilan, ha? Xo'p, o'rtoqlar, endi bizda navbat Maqsudniki. Maqsud, Oh, brat. qanday ahvollar? Sassiq pecheneli tortga aylanib qolganman. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Hozir bundan battar bo'ladi. Bitta son tanla. 14 ni tanlayman. 14. Oh, mashallah, toshbaqa. Va eng qizig'i do'stlar, biz ana endi mana shu toshbaqa bilan birga g'alaba qozonamiz. Birga bitta jamoamiz, toshbaqa, men va ilon. Maqsud ukam, kechir meni. Nima u? Maqsudga hozir biz vareniya tashiymiz. Vareniya o'rtoqlar. Maqsud, ukajonim, senga yoqimli ishtaqa. Va ketdi.
Voy nima bu? Voy bizdiligi. Voy o'la. Voy bilet qachon tugaydi bu? Men o'zim tashlagim kelmayapti, o'rtaluvchi bilmadim, mazza qilmayapman. Maqsud ukajonim kechir. Rostdan ham mendan tort tayyorlashyaptimi deyman-da. Varenье, pechenье, mana bunaqa bir sassiq bo'q, nima bu? Sochlarim ham qo'l bo'lib ketdi bor. Mana do'stlar, o'sha qorong'i tushdi. Biz Jo'rabek bilan hali ham mazza qilib yotibmiz. Jo'rabek o'zi turishni boshladi. Sardorni o'rniga tanlab beraman. Bo'pti, faqat yaxshi narsa tanlang. Bu 20 bo'lsa. 20, davay. 20. Bu qiyinmi yo'qmi? Menimcha qiyin. Sardor, ikkita yangiligim bor. Yaxshi yangiligim, sizni ustingizdan hozir hech nima tashlamayman. Yomon yangiligim, yotgan joyingizni o'zida 3 marta aylanishingiz kerak. Voy, blin. Boshqa iloj yo'q, shart bu shart. Sanaysizmi yo o'zim sanavering? O'zingiz aylanavering bo'ldi. Men tekshirib o'tirmayman. Ishondim sizga. Bo'ldi, xo'p. Omonxon, zerikib qolmadingizmi? Menga temiri toshbaqa endi yurmoqchi, toshbaqa bitta yursin. Voy, toshbaqa yuryaptilar. Men baxtliman. Omonxon, bizani chalg'itmang. Siz son eting bo'ldi, biz tashlaymiz Omonxon. Chalg'itmang, foydasi yo'q. Eting son. Endi men sizga son aytadigan bo'lsam, siz qaysi son aytishimni xohlasiz? Eng qiyini qaysi birini o'ylaysiz? 23 deb o'yladim. 23 bo'lmasa. Hozir ko'ramiz, 23. Do'stlar, nima tushsa ham, muhimi toshbaqa bilan mantiq qolsak bo'ldi. Ilon endi sal kibrli qilib chiqib yuborgani uchun ilonga sarligina bir shubhali bir qarashimiz bor. Omonxon, men baxtliman. Men bugun yosharmanman videoyingizda Omonxon. Kamol aka ham bir g'alati odam ekanlar, to'g'risi bor. Hozir o'zlari yotuvdilar, qiynalib, endi chiqib olib bizani qiynayaptilar. O'rtoqlar, Omonxonga tushgan narsa bu baliq. Mana. Omonxon, bu challenge-ni o'zingiz boshladingiz. Toshbaqa va ilonlarga yoqimli ishtaqa. Bu sasiyotgan yog'li baliq sizga. Omonxon, alamimman. Sassiq baliq. Omon bo'lsin ey omonjon. Do'stlar, mana shu payt iltimos hozir like bosib qo'yinglar. Ustimda mana yo'g'i toshbaqa ilon bilan bilet qabrda yotibman. Nima qilib ketdim? Buni qo'li yetmayapti. Shuning albatta do'stlar, like bosinglar va albatta obuna bo'linglar, chunki 20 ming obunachi va men bu videoni keyingi qismida va pauza challenge yangi mavsumini boshlayman. Maqsud, ukajonim, yana nimadir yeging kelyaptimi? Qorning ochmadimi? Ne shira bo'lib ketdim, kerak emas, brat. Menga tashamang. Yo'q, chestni bo'lish kerak. Bitta son aytgin chiqani, o'ylab ko'raman keyin. No, mayli 13 tanlayman. 13. Okey. Yaxshiroq narsa bo'lsa kerak-a, 13 ta. Bizda 13 raqami. Mayli, bu gal omadi keldi Maqsudni. Ukajonim, bu gal omadi keldi, xotiroma. Yes! Omadim keldi, nima bu? O'rtoqlar, Maqsud bichib ketgandi-yu. Parashok cho'milib oladi. Bu gapim qolgan eshitmasin-u. Men to'g'risini aytsam, taslim bo'lmoqchiman. Chunki tuz qo'lim achitibdi. Tuz ustidan yog', mana shu tuzni singdiryapti tanamga, как будто bada. Mana qo'lim, mana shu qo'lim achyapti. Maqsud, ukajonim, ancha pastlaring anaqa kirib bo'lib ketdi-ya, kiyimlaring. Da, juda jirkanch bo'lib ketdi hamma joy. Ha, bo'ldi ukam, cho'milib yurgin deb men senga parashok olib keldim. Let's go! Nima? Yo! O, Maqsud ham qiynalyapti. Xo'la shuning uchun ham do'stlar taslim bo'laman deb o'ylayman. Cho'milib olarsan ukajonim. Og'zimga kirib ketdi. Parashok! Sardor Shtayn, tanlang jigarim. Yana menmi? Yana siz. Yo'ma sassiq etyapman bitta. Tasavvur qila olmaysiz qanaqa sasotganini. Eting, bitta son eting. Bo'pti, biz Jo'rabek bilan kelishgan holda 19 ni tanlaymiz. Okey, Jo'rabek ishondingiz-a? Da, Jo'rabek meni aldamaydi hech qachon. 19-raqam Sardor Shtaynga qiyin desa ham bo'ladi. Hozir o'zingiz ko'rasiz Sardor. Bir yaxshi narsa ham tusharmikan ustimga? Bir tushgandim, nimadir ustimga tushganda xursand bo'larmikinman men ham. Toshbaqa ham вообще ezordi, dikillab. Qo'rqib, jimgina o'tiray. Sen gapirma вообще. Menga yetish qiziq emas. Xohlasam hozir chiqib ketaman, seni nabart qiynayman, ey. Qo'lingdan kelganini qilmaysanmi? Hozir sizga narsa tushadi, kayf qilaman seni, qiynalganini eshitib qol. Sardor, qorin qanaqa? Aka, o'zi to'q qornim. Qo'shimcha bo'ladigan bo'lsa, jo'xoriga joy topilar. Ketdi. Oy, Yurgina. Voy. Oy, bo'ldi. Yaqarchi qo'yasiz yana. Bo'ldi dedi-yu. Qolganlarni bilmadim, lekin eng qattiq qiynalayotganim men bo'lyapman. Bu ketishda uzoqqa bormaymanmi deyman-da, chiqib ketadiganga o'xshayapman. Chunki o'rtoqlar, achib qolgan, sasib ketgan narsalar bilan birga aralashib yotibman o'rtoqlar. Biz albatta yana meni sevimli YouTube blogerim Omonxondan boshlaymiz. Omonxon, qalaysiz o'zi? Aka, siz qo'ymayapti, aka. Eng qizig'ini aytaymi? Baliq bilan tuz birlashtirib qo'limni gram eliksirda yozibdi. Yaxshi bo'pti. Bundan ham battar qiyinchiliklarga loyiqsiz Omonxon. Endi bitta son tanlang, birodar. Qarang, qaysi biri
eng qiyini. To'xtang, siz son aytishingizdan oldin, albatta, hozir o'zida videoga like bosib qo'yilish. Shu video 100 mingta like bo'lishi kerak, обязательно. Omonxon shuncha qiynalayotgani uchun, to'g'rimi? Da. Va 67 ming like va 20 million obunachi. Bu videoning keyingi qismini ham olamiz. Komil aka, kelasiz 100%. Yo'q, 67 mingta like kelmayman. 100 mingta like bo'lsa kelaman. 200 mingta bo'ladi. Kelasizmi? Kelaman, 100 mingta like bo'lsa kelaman. Sen kelaman dedi, endi kelmayman desa, biz mana shuni ko'rsatamiz. Gapida turadi. Va men qilmayman siz o'shanda. Ko'ramiz. Hozirchalik siz son ayting. Eng yomonini bering, eng jirkanshisini bering. Yaxshilab qiynaylar, shuni yaxshilab qiynaylar. Omonxon yedi o'rtoqlar, ishonaveringlar. O'rtoqlar, Omonxon, siz shuncha blogerlarni qiynaysiz. Bugun meni ham qiynadingiz, Maqsudni ham qiynadingiz. Shuncha mana qabr videosini ovozsiz va nihoyat o'zingizni ham qiynaladigan vaqtingiz keldi. Va nihoyat mana Yo'q, no. Hozir nimaligini yoningizga tushganini bilasiz. Menga eng yoqayotgan narsalardan bittasi bu Omonxon juda ham qiynalmoqda. Shu joyida videoga обязательно like bosib qo'yish esdan chiqmasin. 3, 2, 1 ketdi. Bo'yima uni qaranglar. Ya xudo! Omonxon yoqimli ishtaqa. Do'stlar, bular qurt qumursqalar. Omonxon chiqmaysizmi? Yutqazganingizni tolmaysizmi? Chiq, Omonxon, chiq. Chiqaman. Chiqasizmi? Chiqaman, hozir qusib yuboraman, chiqaman. Do'stlar, Omonxon yutqizdi. Biz kirgandan keyin 1 soatdan keyin kirib, biz hali ham yotimizda chiqib ketdi. Slabый. Omonxon slabый. Qiziq, qurtili toshbaqamiz tushdi. Omonxon o'zi o'ynashdi, mana ahvoli shunaqa bo'ldi. Hamma yoq qorong'ulik. Slabый Omonxon. Omon aka qabrdan chiqib ketibdi. Xullas, do'stlar, zapark bo'lib ketdi meni qabrim. Dama yutqizdim. Lekin bilasizmi, o'zi aslida chiqqanim yo'q pulisi nima? O'ganlarga ham qiynaymiz. Do'stlar, mana Omonxon ham chiqib ketdi. Bir tarafdan juda ham xursand bo'ladigan narsa bu, lekin ikkinchi tarafdan juda ham yomon narsa. Chunki men hozir ustidan kulyotdim Omonxonni slabый deb. Hozir Komil aka bilan bitta bo'lib, endi men bilan Maqsud qoldik. Men bilan Maqsud endi qiynashadi. Lekin men dagansa qoraman. Pul kerak menga. To'g'rimi, Jo'rabek, to'g'ri aytayapmanmi? To'ppa-to'g'ri Sardoshdan, to'ppa-to'g'ri. Siz aqllisiz Sardosh. Men ovqatimni yeb olay, hozir mana shu yotgan ovqatimni 1 soatdan beri ovqatlanmasam bo'ldi. Endi yetar, endi shuncha yegaring, qatga yozsan, shunchami? Endi qornim ochdi, bor payti yeb olay deyapman-da. Mayli, qara. Sardor, xohlagan son eting. 2 22. Hali ochamiz. Iltimos, jo'ski narsa bo'lsin. Ey xudoyim, tortmi, bir qanaqadir shokoladmi, bilmayman, pishirilgan bir tovuqmi, mana shunaqa narsa tushsin, maza qilib yeydigan. Sardorjonga tushgan narsa bu marojniy. Marojniy? Rahmat xudoyim, rahmat. Voy, qiynalib yotgandim. Marojniyni maza qilib, хотя бы qiyin vaziyatda bir qanaqadir bir приятный, yoqimli narsa bo'lar ekan, хотя бы. To'g'rimi, Jo'rash? To'g'ri Sardor aka, endi siz maza qilib yeysiz endi marojniyni. Rahmat. Jo'rabek, men seni yaxshi ko'raman. Mana shu video tugagandan keyin men seni olib ketaman uyimga, Jo'rabek. O'zim seni boqib olaman. Men уже juda ham yaqin bo'lib ketdim Jo'rabek bilan. Olib ketsiz bo'ldi, siz bilan yashayman aka. Ovqat berib qo'ysangiz bo'ldi menga. Mana shunaqa yeb yotiraman bitta chekkada. Bo'ldi Jo'rabek. Va Sardorjonga tushgan narsa bu marojniy. Marojniy dedim. Marojniy juda zo'r narsa, Sardorjon. Og'zim ochib turmoqchi edim, o'sha qo'rqib qoldim men bu gaplardan keyin. Og'iz ochib tura olmaysizmi? Точно marojniymi? Aldamayapsanmi? Odamni ko'rib turibdi, marojniy. Og'iz ochib turing, iltimos. Mayli, bir marta ishonaman, lekin mashta ham aldasang, mashta hozir chiqib g'ulab ketaman lekin. Ket tashonma. Mana. Mana senga marojniy. Sardorjon. Marojniy shirin ekan, men tushgani yoqmadi men. Hidlarni ustiga yana bitta hid qo'shildi-da. Havo ham qolmadi. Voy, bechara Jo'rabek ham xo'rlanib ketdi, qaranglar. Yo'q, marojniy shirin ekan, meni o'ylamang. Maza qilib yeb yotibman. Bo'ldi. Yo'q, lekin hali shirin ekan marojniy. Lekin mana hidlarni miksiga yana bitta hid qo'shildi-da, battar qiynayapti. Va ana endi do'stlar, bizda 4 ta son qoldi, ya'ni 2 ta raund. Va qani ko'ramiz kim qiynalar ekan. Davaydi, Maqsudjon ancha to's qolib ketdi. Ha, davaydi. Qiynalib ketdim-ku, bunaqa tor joyda. Nimaga o'zi menga qabr tushdi-ya? Maqsud? Ho, brat, Qaragin, nimadir kometa tushyapti. Ay, ko'kragim. Nima bo'ldi? Ay, naqamela kerak emas. Maqsud son tanla. No, men 12 ni tanlayman. Agar yomon narsa tushsa, Omon akani keyingi safar o'zim qiynayman. Undan ko'rsan like so'ra. Har 10 ming obunachiga samandan ko'p pul olsang. No, like ham bosinglar o'rtoqlar. 12. Menimcha hozir charchadi Maqsud. Unga kofe kerak.
Oy, tetiklashtirish uchun. Albatta. Maqsud jinni ham bir slabiga o'xshaydi-yu, lekin taslim bo'lmayapti hozirgacha. Men to'g'risini aytadigan bo'lsam, do'stlar, o'sha havo qolmadi, boya qolmagandi havo. Mana tipratgan endi yaxshi bo'ldi, tipratgan mayli shas qilmayapti. No, mana havo bilan hidga chidab olmayapti to'g'risi. I plus belim og'rib ketdi, prosta mana qisilib yotaverdim. Maqsud, og'zingni ochganmi to's? Nima u? Og'zingni ochishni aytaman. Mayli, tavakkal qilib ochib ko'raman. Yaqinroq kel. Men jirkanib ketaman to'g'risi. Yana ustimga nimadir tashlashadigan bo'lsa, men уже chidolmayman boshqa. Jo'rabi ham hamda qiynalib ketdi to'g'risi. Men kelib gapirishlarini kutamiz, bo'ldi. Gapirgandan keyin men chiqib ketaman, men taslim bo'ldim deyman. I plyutiqsiz chiqib ketaman shunaqa. Maqsud tutadigan bo'ldi. Mayli, nima deymiz? Maqsud juda ham jinni va juda ham kuchli bola ekan to'g'risi. Chunki kofe quyishdi, nimadirlar quyishdi, hammasiga chidab yotibdi. Men ham тоже nafas ololmayman, chidolmayman. Hozir endi Sardoshdan tanlaydi, to'g'rimi? Yo'q, davayt yana Maqsuddan boshlaylik, chunki boydan beri Sardor Maqsud bo'layotgan bo'lsa, Maqsud Sardor bo'lsin. Davayt. Shosh, oldin so'raylik, ey. Maqsud, xohlagan soningni ayt. Ay, blin, hozir chiqib ketamanmi deyman-da. Mayli. 18 da tanlayman. 18. Okey. No, oxirigacha qolishga harakat qilaman. Men bu jirkanch shunaqa narsalar tushgan bo'lsa ham, no yutishga harakat qilaman. Va do'stlar, 18 da nima tushibdi Kamol aka? O'zingiz ayting, men aytolmayman buni. Bilmadim, men chidolmayman chunki. 18 da Hozir opa bo'lib qoladi. oppa bo'lib qoladi va eng qizi bilasizmi? Un tushishi boshqa. Un tushgandan keyin ko'tariladi-da. Nafas olgan havosi ham unli bo'lib ketadi, tamom ketadi. Endi nafas olishim qiyinlashib qoladi. Nimaga bunaqa meni qiynashyapti bular? Sardorshdan emas. Maqsud, ukajonim tayyormisan? Bratlar kerak emas, tashamanglar, iltimos sizlardan bor-ku. Men bu yerda to'lib ketdim, mana bu qabrgacha narsalar bilan. Sen videoga chiqishga rozi bo'lganingda nimaga tayyorligingni tushunmaganding menimcha. Men ham tushunmadim bu narsani to'g'risi. Davay. Nima? Voy, Maqsud qiynalishini. Ha, Maqsud, qalay yo'qotdimi? Ay, burnimga, og'zimga kirib ketdi bu unmi bu? Voy, oppa bo'lib qoldi-yu. Voy, Davom et. Bular Sardor, finalga yaqinlashyapmiz. Sizgaringiz, ko'ramiz kim yutadi. Xo'p, men 9 tanlayman. 9. Oy, Qachon nima tushsa ham уже menga farqi yo'q. Charchadim уже, просто tak charchadim, to'g'risi. O'rtoqlar, bizda уже final 9 son ortida aytyomoqam. olmali sok. Olmali son. Menimcha Sardor yutqizadi chunki уже Maqsud bemalol yotibdi boydan beri. Kim yutsa ham hozir ko'ramiz. Va anindan navbat Sardor senga tushgandan tashlash. Nima quyapsan yana? Sardor, uzr kechiring. Shuncha chidadingiz, lekin bilmadim bunisi. Menimcha o'sha taslim bo'ladi. Bo'ldi, Kamol aka siz ham gapirmang. Siz ham bir xil ekansiz Omonxon bilan. Voy, bo'ldi. Voy, bo'ldi. Menimcha Sardor yutqizdi, bo'ldi. Men chidolmasam kerak o'rtoqlar. O'zingizlar sizlar meni o'rnimda bo'lib ko'rganinglarda allaqachon chiqib ketgan bo'lardinglar. Mana bunaqa odamning nafas olishiga qiyin bo'ladigan narsalar juda ham meni qiynab yubordi. Sardor taslim bo'lasizmi? Chiqib ketaman. Men taslimman. Voy, Sardor Maqsud chiqib ketdi. Ochinglar, iltimos bo'ldi, chidolmayman bunaqa sassiqda. Voy Maqsud, voy bular. Maqsud bo'ldimi? O, Sardor hozir yutqizmoqchi edi jinni. 5 sekund chidaganda Maqsud yetib ketardi. Men chidolmasdim to'g'risi. Men yutdimmi? Sardor yutdingiz. Demak do'stlar, bu videoda Sardor yutdi. Sardor yutdi. Mayli, nima bo'lsa ham o'rtoqlar, like bosib qo'yinglar. Sardor bo'lmish. Sani yomon ko'rsam, lekin mana deyishibdi. Maqsudga nima bo'ldi? Maqsud kutilmagan o'zi chiqib ketdi. Vot, mana shunaqa joyda men yotdim. Va lekin e'tibor qilish kerak, birinchi bo'lib Sardor sen taslim bo'lding dedi, lekin Maqsud chiqib ketdi. Lekin bizning video nomi kim oxirgi bo'lib taslim bo'lish emas, kim oxirgi qabrdan chiqish. Va oxirgi bo'lib qabrdan Sardor chiqdi. Sardor gap yo'q. Va do'stlar, shunaqangi ruhda bu video o'z yakuniga yetdi. Va bu yerda qatnashgan Kamol Qahhorov, Sardor Shtayn, Maqsud va albatta o'zimga kattakon rahmat. Va endi bo'lmasam bizda cho'milishga ketdik. Siz videoga like bosinglar. Keyingi videoda ko'rishguncha Omonxonga. Iltimos, like'larni yig'sin. Like yig'sin. Da o'sha like'lar va albatta 20 ming obunachi. Shu kundan keyin men Kamol akamni jostgagina qiynab qo'yamiz, davay. Charchamanglar. Shuncha xursand bo'lishimga qaramasdan, men mana shu o'rmonda qolib ketdim. Aslida esa videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, Kamol Qahhorovdan qasos oling deb kommentariyaga yozib ketinglar.